YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga videolarimiz, seximizdan, skalatlarimizdan har xil turdagi stanovlarimiz, ko'rib turganingizdek, fasad desa fasadga fasadli termofanerlarimiz, fasadli plitkalarimiz do'stlar. Termofanerlar xohlagan akamizga, termofanerlarimiz xohlagan akamizga stanoklarini olib foydalanib biznes qilsa ham bo'laveradi. Daromadlari o'ta zo'r. Oyiga bo'lmadi deganda 500-600 dollar daromad qilasiz do'stlar. Zakazga qarab qoliplarni ham tayyorlab beraveramiz. Mana ko'rib turganingizdek. Hamda penoblok stanoklariga kelsak do'stlar, mana yevro komplektlari eng zo'rlari, yevro qoliplarimiz komplekt holatda 3 ta qolip, kompressor mikserlarimiz, tumba, latogu, pena generatorlarimiz, rastor bochkalarimiz. Bonus qilib akalarimizga bitta paqirda penalarni qo'shib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar qilib beramiz. Ustanovka, dastavka xizmatlari bepul. Komplekt olaman degan akalarimizga komplektlarimiz 900 dollar, joyidan kelib olib kelsa rasxodini o'tib beramiz. Xudo xolasa do'stlar, hamda обычный qolip so'ragan akamizga обычный qoliplarimiz, gazablok stanok so'ragan akamizga gazablok stanoklari, ko'rib turganingizdek 1 tonnalik bochkalari, tentlarigacha bor do'stlar. Suv nasoslarigacha, abraatkalarigacha, hattoki gradusigacha do'stlar. Hamda mishalkalari xohlagan akamizga 220 xohlasangiz 380 ga yurib ishlaydigan qilib beramiz motorlarini hamda qoliplari mana ko'rib turganingizdek komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Mini gazabloklarimiz mana xohlasangiz gazablok, xohlasangiz penoblok do'stlar. Komplekt holatda O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, laykni bosib kanalimizga obuna bo'laverasizlar do'stlar.